Yaxşı. Amin. Allah akbar. Yo, yo, sen otura ver. Mumtaz. Bir günü Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den soradılar. Dozaqning eng tubida kimlar yotadir? Ul zot javob berdilar. Dozaqning eng tubida birinchi bo'lib sutxo'r. Ikkinchi bo'lib zinokor yotadi deb aytdilar. Sen bundan tegishli xulosa chiqarib ol. Omon bo'l. Shokir, labbi xo'jayin. Kuzatib qo'y. Xo'p.